Assalomu alaykum, skuter, veloskuter ishqibozlari. Mana bizga barcha turdagi skuter, veloskuter запчасть lari yetib keldi. Endi siz bemalol o'ziga kerakli запчасть larni заказ berishingiz mumkin. Aytaylik, bu yerda mana barcha turdagi miyalar mavjud. Narxlari ham qimmat bo'lmaydi. 240 mingdan boshlanib 900 ming, 1 milliongacha miyalar chiqaveradi. Xo'p, tablolari bor, faralari bor, mana har xil gaz ruchkalari bor, akalar. Mana tepa tarafda зарядка larigacha bor. Боковой lari, signallari, mana asosiy mana motorni yurg'izuvchi vositalarigacha bor, akalar. Endi bu yerda kamera покрышка si bor, mana подставка lar telefon qo'yish uchun. Xo'p, reduktorlar bor, 1000 vatlidan 1800 vatligacha bor. Narxlari ham qimmat emas. Xo'p, aytaylik, 900 mingdan 100 dollargacha reduktorlar chiqadi. Xo'p, межигаль lar, mana har xil turdagi межигаль lar bor. Xo'p, akkumulyatorlar bo'ladi har xil turdagi velosikuterlarga, skuterlar uchun ham. Mana bunday moslamalarigacha bor, akalar. Amortizator, vilka, xomut, mana egarlar, ya'ni orqa сиденье uchun gaz ruchkalar mana bu yerda. Mana, akalar. Motor kerak bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar. Skuter, velosikuterlarga ham barcha turdagi motorlardan topib berish imkoniyatimiz bor. Крыло lari ham bor mana yuqori tarafda. Сетка lari, ballonlari mana. Tormoz troslari, bu yerda mana bu turdagi ko'rishimiz mumkin колодка lari bor. Mana reduktorlar, motorlarni aytib o'tdik va bu tarafda vilkalar mana. Har xil turdagi vilkalar va akkumulyatorlar. Eng muhim joyi 32 ga 12 amperlik akkumulyator, xohlasanglar 48 liklarni ham qilib beramiz va bu yerda 20 ga 12 amperlik akkumulyatorlar bor. Xudo xohlasa, narxlarini arzon narxlarda qilib, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Qanaqa turdagi запчасть lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'linglar.